ayol bo'lish yaxshimi yoki erkak ayollar erkaklarga maza deyishadi erkaklar esa xotin birovning himoyasida ekanligini ishlamasa ham eri boqishi mumkinligini doim izzattaligini nazarda tutib ayol bo'lishning nimasi qiyin deyishadi aslida bularning ochiqroq bilish uchun ularning so'zlariga quloq tutishning o'zi kifoya eng muhimi har ikki jins vakili bir biriga suyanchiq bir biriga kerak erkak bo'lish maza chindan ham erkak bo'lish maza ertalab hammadan barvaqt turmaysan bir kun bo'lsa ham uxlab qolsang nega nonushta tayyor emas deb gap eshitmaysan kechqurunga nima ovqat pishiray deb bosh qotirmaysan tikuvchi ko'ylagingni buzib qo'ysa siqilib o'tirmaysan qo'shning har kuni yangi ko'ylak kiysa parvo ham qilmaysan dugonam yana tilla taqinchoq sotib olibdi deb kayfiyating tushib ketmaydi umringning choragini sartaroshxonada o'tkazmaysan erkak bo'lish zo'r doim ikki qo'lingda to'rttadan xalta bo'lmaydi qizing qaysi bog'chaga borishini o'g'ling nechinchi sinfda o'qishini bilmasang ham hech kim uyat qilmaydi shanba yakshanba kunlari ko'chadan beri kelmasang ham birov bir narsa demaydi telefonda atigi uch daqiqa gaplashsan va televizorning pulti hamisha senda bo'ladi erkak bo'lishga nima yetsin ishga joylashishingda qaduq omading umuman ahamiyati yo'q erkaksanda shampan vinosi va boshqa hamma bankalarni bemalol ocha olasan yana bir muhim tomoni do'stlaring uchun vazningdagi o'zgarishning umuman farqi yo'q bu ham hammasi emas o'ttiz yoshda bo'ydoq bo'lsang ham birov bir narsa demaydi sho'rlik o'tirib qolibdiku deb er topishga harakat qilishmaydi uchta p bo'lsa yilning to'rt fasliga yetadi sochingni oldirib kelgan kuning birov e'tibor berishi shart emas faqat sartarosh sepgan atri sassiq bo'lmasa bas uyda yo'qligingda choyxonada gapda edim degan bahona tayyor mobodo gaping yolg'onligi bilinib qolsa erkakchilik deb bahona qilib qo'ya qoladi erkak bo'lishning yana bir yaxshi tomonlaridan hamisha da dasturxonning to'rida o'tirasan ovqatni birinchi bo'lib boshlab berasan baland poshnada yurmaysan familiyangni o'zgartirmaysan ajinlar haqida umuman o'ylamaysan ayol bo'lish yaxshi ayol bo'lishning o'ziga yarasha yaxshi tomonlari ko'p ekan nihorga oshga bormasligini hisobga olmaganda xursand bo'ladigan narsalari ko'p soqol mo'ylov muammosi yo'q soatlab gapirib charchamaydi mashina haydaganda yo'l qoidalarini buzmaydi qo'shninikiga elakka chiqsa ellik og'iz gapni topadi ayol kishining makri oz emas ko'p emas naqd qirq tuyaga yuk bo'ladi xohlasa erni er qiladi xohlasa qora yer xudoga shukurki erkaklardan ko'ra ko'proq umr ko'radi erkaklar uchun ilhom parisi ham yuz ohangga solib kuydiradigan ham suydiradigan ham o'zlari kal bo'lishdan qo'rqish nimaligini bilmaydi ba'zida gapga ba'zida chapga emas faqat gapga boradi shuning uchun birov ko'rib qolsaya degan xavotirda yurmaydi xotinidan alamini olish nimaligini bilmaydi har kuni bozor aylansa ham zerikmaydi ayol bo'lish yaxshimish yotoqxonadagi kiyim shkafining yarmidan ko'pi ularniki chunki eri topib kelgan pul qo'llarida erjonlarni topgan tutgani istasa bir kunda istasa bir oyda yetkazadi ro'zg'orda ming so'm ham pul qolmaganda ularda ellik ming so'm topiladi gap bilan erishaolmagan maqsadlarini yadro quroli bo'lgan yig'i bilan erishadi kimga maza erkaklargami yoki ayollarga bu haqida bemalol izohlarda qoldirishingiz mumkin